Немец тілінен интенсив дәрсләр. Ein sehr schönen guten Tag, ihr Lieben. Ich hoffe, Ihnen allen geht's gut. Wenn Sie zu der Stunde bereit sind, dann fangen wir mal damit an. Und unser heutiges Thema lautet Firmen und Produkte. Demek bugünkü dersimiz firmalar ve mahsulatlar deb nomlanarkan. Siz ushbu darsda firmalarni tasvirlashni va mahsulotlarni nemis tilida atashni o'rganar ekansiz. Gut. Hierfür sind die Lexik für heutige Stunde für Sie. Und achten Sie bitte drauf, wie man das richtig ausspricht. Okay? Das Produkt. Mahsulat. Herstellen. Schlapchkmak. Anbieten. Anbieten. Tafsir kılmak, yani sizge mahsulatını yetkazıp Birmak. Der Hersteller, Schlapchkutsche, der Autohersteller, Maschine Schlapchkutsche, albatta bu yerde nimalar, firmalar, nazarda tutulyapti, shaxslar emas, der Computerhersteller, Computer Schlapchkutsche, der Elektronikhersteller, Elektronika. Mahsulotlarni ishlab chiquvchi de sport artikel herstelle sport mahsulotlarini ishlab chiquvchi de dienstleister xizmat ko'rsatuvchi de dienstleistungsfirma xizmat ko'rsatuvchi firma international xalqaro bekannt mashhur Was für eine, das ist für Sie ein Ausdruck. Borkale, na meine Vorteile ist es, wo kann die Firma, die Schengen ist schon, ja, wo kann die Machsolat, ne? Was für eine Firma ist das, zum Beispiel, wo kann die Firma, was für ein Produkt ist das, wo kann die Machsolat, oder im Plural, was, was für eine, ja, Frage ist immer mit Singular. Welche Firmen sind das? Können Sie fragen, wo kann die Firma lernen? Jöki, hazır maşıklarımızda koramız yana, sizge publikte uşbu sorak sözünü kollaşıngızını ham. Kola verse, huydagi hazır tinglaganingiz darsimiz yangi so'zlarini jumlalarda qo'llanishini ham. Good. Bundan tashqari, ushbu darsda siz grammatikaga oid sifat turlanishlarini ham biroz nima qilasiz? O'rganasiz. Siz bilasiz, bizning darslarimiz nimaga ko'proq so'zlashish, tinglab tushuna olishlik va yoza olishlikka yo'naltirilgan va unda zaruriy kichik grammatikalar va tor doirada o'rgatilinadi. Buni boyitish uchun esa darsimiz kursimiz avvalida sizga aytib o'tganmiz, nima qilishingiz? Sizdan ko'plab mashqlar bajarishingiz shu grammatikaga oid talab etiladi. Demak, nemis tilida sifatlar ham xuddi otlar kabi turlanadi va bugun siz ushbu sifat turlanishlaridan faqat noaniq artikel bilan keladigan sifatlarni turlanish holatini o'rganasiz. Agar sifatni oldida noaniq artikelni ko'rsangiz, u qanday turlanar ekan? Va birlikda albatta. Zum Beispiel ein deutscher Autohersteller. Diqqat qilayotgan bo'lsangiz, bu yerda nima qilyapti? Sifat o'sha ot talab qiladigan nimani? Qo'shimchani, artikel qo'shimchasini olyapti. Mana der Hersteller edi. Ana shuning uchun nima bo'ldi? Deutsch bu nemischa degani. U endi nima bilan? Ot bilan turlanib kelyapti-da. Deutsch plus R qo'shimchasi yana Deutscher Autohersteller. Yoki
Hazır siz ko'rayotgan namunalar bari nimada? Bosh kelishikda. Agar женский родда bo'lsa-chi, unda qanday bo'ladi? Unda eine große Firma. Chunki firma nimada? Женский родда va die Firma nonik artikel bilan bir firma demoqchi bo'lsangiz, eine Firma va shuningdek sifati ham groß bu katta degani, u ham i qo'shimchasini olar ekani eine große Firma bosh kelishikda. Yoki средний родда siz bilasiz, agar siz bir mahsulot demoqchi bo'lsangiz, ein Produkt deysiz, ha? Agar uni aniq bir mahsulot, bu mahsulot deb atamoqchi bo'lsangiz, u das Produkt bo'ladi. Endi bu bir yaxshi mahsulot demoqchisiz, unda bu bir yaxshi mahsulot, unda siz uni noaniq artikl va o'sha yaxshi sifati bilan qo'llaysiz, ya'ni ein gut Produkt emas, o'sha o'zingiz bilgan gut sifatiga yana o'sha nimangiz undan keyin kelayotgan otni artiklini qo'shimchasi, ya'ni das Produkt bo'lgani uchun gutes Produkt deb aytishingiz kutiladi. Ein gutes Produkt bu средний родда bir yaxshi mahsulot degani. Eine große Firma bir katta firma. Ein deutscher Autohersteller bir nemis nimasi mashina ishlab chiquvchi zavodi yoki firmasi shunday. Bular bosh kelishik holatlari, siz ham shu holatda, ya'ni bitta kelishikdagi holati bilan sekin o'rganishga harakat qiling, bir qancha misollar aytib ko'ring va albatta ma'lum bir mavzu yuzasidan. Masalan, mana bugun siz bilan firma va mahsulotlar temasida. Hierfür werden wir auch mit Ihnen Wortschatz üben. Bu yerda ham biz nimani? So'zlarni yod olishingizni va ularni jumlalarda qo'llagan tarzda yodlab olishingiz uchun ushbu slaydni tayyorladik. Demak, papier P stellt Papier her deb nomlanadi ushbu vazifamiz. Nima degani bu? Papier, das Papier, qog'oz degani. Endi papier P bu yerda ma'lum bir nimani? Aha, zavod yoki fabrikan nimasi nomi ma'nosida kelyapti. Ana endi sizda herstellen fe'lini boya lug'atda ko'rdingiz. Diqqat qilayotgan bo'lsangiz, u ikki qismga ajralgan holatda kelyapti. Ya'ni sizga oldingi darslarda tanish bo'lgani kabi ajraladigan old qo'shimchali fe'llarni nimasi? O'sha prefiksi old qo'shimchasi presentdagi hozirgi zamondagi gaplarda gapni oxirida keladi. Ya'ni diqqat qiling, her bu old qo'shimcha, stellen da stell fe'lni o'zagi, in fe'l yasovchi qo'shimcha. Demak, siz fe'lni o'zagini tuslab ikkinchi gapda ikkinchi o'rinda qo'llaysiz va qo'shimchasi old qo'shimchasi presentda nimada keladi? Gapingiz oxirida keladi. Xuddi shunday papier P stellt papier her, ya'ni papier P ishlab chiqadi nimani? Qog'ozni. Mein Name ist Christoph Jäger. Mening ismim Christoph Jäger. Ich bin Ingenieur und arbeite bei Papier P. Min muhandisman va papier pida ishlayman. Papier P stellt papier her. Demak, papier P bu nima qiladi? Qog'oz ishlab chiqadi. Papier P ist ein Papierhersteller. Papier P bu qog'oz ishlab chiquvchidir. Demak, diqqat qilgan bo'lsangiz, nima qildik? Biz firmani nima ishlab chiqishi haqida ma'lumot berdik.
xuddi shu tariqa mana bu sizni boshlang'ich kursingiz sizdan ham xuddi mana shunday ma'lum bir firmaga ma'lum bir joyga ta'rif bering deganda mana shunday qisqa 3-4 jumlali fikrlar talab etiladi va uni darslarimizdagi ushbu slaydlar orqali ham nima qilishingiz o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Was stellt die Firma her? Yana siz bilan Wortschatz, albatta lug'at ustida ishlanyapti. Bu firma, endi di firma, aniq bir firma. Bu firma nima ishlab chiqadi? Endi savollarga javob berishni o'rganasiz. Was stellt die Firma her? Die Firma stellt Autos her. Bu firma mashinalar ishlab chiqadi. Yoki die Firma stellt Computer her. Xuddi shunday, mana aytayapti, die Firma stellt Sportartikel her. Sport artikellar, sport mahsulotlari ishlab chiqadi. Ushbu misollarni ovoz chiqarib, to'g'ri talaffuz qilishga va o'zlashtirishga harakat qiling. Endi qarang, ushbu vazifani ikkinchi qismida aytayapti, Sie ist ein Autohersteller. Bu mashina ishlab chiquvchidir. Bu yerda Sie kim degan savol tug'ilsa, sizga firma nazarda tutilib, di firma bo'lgani uchun uni siz olmosh bilan, ya'ni otni olmosh bilan ifodalamoqchi bo'lsangiz, unda nima qilasiz? Женский родда 3-chi shaklini olasiz. Hozir nimada? Birlikda Sie, die Firma, Sie ist ein Autohersteller. Agar u nima qilsa, mashina ishlab chiqsa, mashina ishlab chiquvchi firmadir deb ayta olishingiz mumkin bo'ladi. Va uni mashina ishlab chiquvchi firmadir demas ekanda, nemis tilida nima derkan? Mashina ishlab chiquvchidir, Autohersteller deb atar ekan. Yoki Kleidungshersteller, kiyim ishlab chiquvchi. Gut. Bularga diqqat qilasiz va nega bunday misol berdik? Bunda biz sizni ham og'zaki ham yozma nutqingizda ravonlikni ta'minlash, ya'ni Die Firma stellt Autos her, Die Firma ist ein Autohersteller deb emas. Ikkinchi jumlangizda mana shu firma, ya'ni takrorni qisqartiring, otni olmosh bilan aytishni o'rganing. Gut. Sehr schön. Dann weiter. Ein bisschen Grammatik noch für Sie. Ist das eine große Firma? Bu katta firmami? Bu bir katta firmami? Der Dienstleister Flint ist bekannt. Flint xizmat ko'rsatuvchilari nima? Mashhurdir. Ya'ni firmalarni ikkiga bo'lib oldiga ishlab chiquvchi firmalar, ma'lum bir mahsulotlarni yoki xizmat ko'rsatuvchi firmalar. Demak, Flint bu xizmat ko'rsatish firmasi ekan va u mashhur. Die Firma Papier-Pie ist groß. Das Produkt Handy-Mit ist neu. Demak, Handy-Mit nimasi? Mahsuloti yangidir. Flint ist ein bekannter Dienstleister. Endi diqqat qilamiz, qarang, qanday holat yuz beryapti? Siz A1 darajangizda ushbu slaydni birinchi qismidagi, ya'ni Die Firma Papier-Pie ist groß deyishni bilardingiz. Ana endi siz uni A2 darajada, qanday aytasiz? A1-2 darajada siz aytasiz uni Flint bir mashhur xizmat ko'rsatish firmasidir, xizmat ko'rsatuvchidir demoqchi bo'lsangiz, Flint ist ein bekannter Dienstleister bo'lar ekan.
Papier Pi ist eine große Firma, wollen Sie gerne? Oder das Handy-Miet ist ein neues Produkt. Это баркле кем босес, бирде нема болепте, бирде браз джумлянгизда мураккаблик, лекин барчасида немалар бош келишикда. Das Handy-Miet нема у. У бир янги махсулот. Ein neues Produkt. Яъни сифат турланиши, ноаниқ артикл билан сифат турланиши, фақат бош келишик ҳолати. Боя сиз билан дарсимиз аввалида кўрганимиздек. Shu tariqa yana bir qancha misollarni aytib ko'rishga harakat qiling. Masalan, das ist eine Bluse. Das ist eine gelbe Bluse. Zum Beispiel, bu bir sariq kofta. Ja? Oder das ist eine fleißige Schule. Schülerin, birlikte aytamiz, bu bir tirishqoq o'quvchi. Ana shunday boshqa misollarni ham o'zingiz uchun yozib, yanada mana shu grammatikani mustahkamlab olishga harakat qiling. Hierfür haben wir eine Höraufgabe auch für Sie. Und was machen Sie hier? Bunda nima qilamiz? Bu vazifa sizga tanish, ya'ni oddiy nima qisqa test. Sizda test ko'rinishida javoblar ham mavjud, faqat siz hozir o'sha to'rtta vazifani bir daqiqada tez o'qib olsangiz va matnni, men tomonimdan o'qib eshittiriladigan matnni diqqat bilan tinglab, tegishli nuqtalar o'rnida tushib qoldirilgan so'zni yozsangiz, vazifani uddalagan bo'lasiz. Demak, bitte lesen Sie nur die Aufgaben. Gut? Wenn Sie bereit sind, dann lese ich mal vor. Miklers und Mühlhaus ist ein internationales Architektenbüro. Unsere Büros sind in Wien in der Kärntnerstraße 44. Unsere Kunden in Europa und Asien sind oft sehr große Firmen. Okay. Nussbar ist ein kleiner schweizerischer Schokoladenhersteller. In der Schweiz sind wir eine bekannte Firma. Aber im Ausland bieten wir unsere Produkte noch nicht an. Alles. Könnten Sie das schaffen? Falls Sie nicht schaffen können, ist nicht schlimm, dann hören Sie das noch einmal und lösen Sie die Aufgabe, okay? Allerletzte Aufgabe für Sie, also ein Rollenspiel hierfür. Nimmer klasses, es bunda Rolle A, joki Rolle B, was ich fasse, imkon qadar ikkalasini ham, bular bir-biriga yaqin bo'lgan vazifalar, faqat farq shundaki, sizni firmangizga bir yangi vazifada mijoz kelganligi va siz o'sha mijozga firmani tanishtirishingiz. Siz ishlab chiquvchimisiz yoki xizmat ko'rsatish, va firmangizda qanday mahsulotlar sotiladi? Yoki qanday xizmatlar ko'rsatiladi? Mana shu haqida nima qilasiz? Xohlasangiz dialog tarzida mijoz va o'zingizni nimangiz suhbatingizni yoki bir monolog shaklida ham nimani nutqingizni tayyorlashingiz mumkin. Yoki B shaklda siz yangi bir xaridor mijoz ushbu ma'lum bir firmada va sizdan kutiladi so'rash ko'proq. Diqqat qilayotgan bo'lsangiz, ikkalasida ham vazifalar shart bir xil, lekin vazifa birida siz firmani ichida ishlovchi xodimsiz va mijozga
firma doğrusunda malumat verirsiniz. Beş şartta ise sizden uşa firmaya ait malumatlarını alış için savallarını verişiniz kütüledi. Yani birincisi de monolog tarzı demetseniz bu nedir? Lekin bu şekilde eğer siz ne makılışınız gerek oladı? Savallarını yem. Was für eine firma ist das? Welche Produkte stellt Ihre Firma her, ne, zum Beispiel, kann die Machsolatlern schleppschradi oder welche Dienstleistungen bietet Ihre Firma an? Kann die, ne, meine, Chismatlerne kursate, das ist eine Firma in Gese? Oder aus welchem Land kommt Ihre Firma? Kaise Mamleket getige schließe, ist eine Firma in Gese? Ist Ihre Firma international? Firma in Gese? Namama, halkara taifadagi, halkara firma, yoki ist das alt oder neu, bekannt, unbekannt, ja? Verschiedene Fragen. Siz nutringizda nafaqat nima qilasiz? Javob berasiz, balki savollar berishga ham to'g'ri keladi. Ana shuning uchun biz anwendung qo'llash deb nomlangan oxirgi shartimizda siz har ikkalasiga ham tayyor bo'lishingiz uchun mana shunday rollar orqali foydalanadigan vazifalar sizga taqdim etiladi va bunda yozma hamda o'zingiz uchun o'sha yozma tayyorlagan dialogingiz yoki monologlaringizni nima qilishingiz og'zaki aytib ko'rishga harakat qilishingiz sizdan kutiladi. Agar vazifalar tushunarli bo'lsa, schon bilan darsimizni nihoyalayman. Und bedanke ich mich sehr für Ihre Aufmerksamkeit und auf Wiedersehen.